Salam dostlar. Bugün sizler bilan Nikir bo'ladi. Bugün sizler bilan mana shu Dragon City ni aylanamiz. Qonunda boshladik. Mana ketyapmiz. Mana bu ko'ringlar, bu mening uyim bo'ladi. Bu yerda yashayman. Mana bu yerda shunaqa deganim bor. Ketmana bo'lsa oldingi uyim. Mana bu esa yotog'im bo'lgan. Mana bu mushuk qutilar. Bu esa baliq do'koni. Mana baliq do'koni. Bu esa bu katta kamas. Bu esa ko'mir sotadi bir. Bu esa boylarning eng katta uyi. Bugun mana politsiyachilar. Salom politsiyachilar, yaxshimiz. Ha, biz yaxshimiz. O'zingchi nikir yaxshimiz. Men ham yaxshiman. Mana bu esa rasmlar chizib ketishgan har xil odamlar. Bu zapravkamiz. Bu yer esa zapravkadan aytadigan. Bu yerga zapravka qo'yapmiz deb aytadilar. Mana hozir ketyapmiz oxirgi joyga. Bu esa katta g'alati bino. Buni hech ko'rmaganman. Buni keyingi videolarimizda chiqarishimiz mumkin. Hozir endi yana bir joyimizga qaytib olay. Uchib qoldim mana uyimizga ham yetib keldik. Biroz yon qotnasam. Ay, o'tiraylik do'stlar. Do'stlar, bizning kanalga obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar. Yana Gummi Gamer degan gamer bor. Uni silkasini pastda opisaniyada qoldiraman. Kommentga yozinglar. Sizlar Minecraft o'ynaysizlarmi? Universitetda o'ynaysizlarmi? Mana shu mening shahrim bo'ladi. Bu shaharda biz bo'lmish bo'lamiz. Qonunda hozir borib ko'raylikchi, boyagi musul qutilarda nima bor ekan. Mana ko'ryapmiz. Mana o'sha musul qutilarni olib kel. Qani kelamiz. Oh, mana 5-ta 6 chiqdi. Qornim och qolgan. Mana 5-ta 6 chiqdi, do'stlar. 5-ta 6. Bu pulga nimalar baliq olamiz? Qanaqa baliq olamiz? Mana shuni olamiz. Hozir qo'yilik. Qornim och qolib ketdi. To'ydirmadi-ku. Yana bitta olamiz. Bu ana to'ydik. Endi pulini berib ketamiz. Pulini qayerga qo'yamiz ekan? Mayli, shu yerga tashlab ketaveramiz. Mana do'stlar, pulimizga baliq olamiz. Endi pulini berib ketaylik. 1 2 3 2 dollar 2 deydik. Yuramiz. Ana o'sha egasi kelibdi-ku. U Ochkilarda o'ziga o'xshagan ko'mir ekan. Sotiladi 3-ta 6 bir qon. 3-ta 6imiz bor. Bo'lamiz. Qon. Shunchaligam zo'r bo'ladimi? Birinchi qolma. O'sha birinchi ish bilan yo'q qolmay olamiz. Pulni mashinaga qo'yib ketamiz. Shekilli. Bo'ldi, oldik. Do'stlar, video yoqqan bo'lsa bitta like, keyingi qism uchun 500 like. Xayr, obuna bo'ling.